Cho'zimi, nimaga kelding? Assalomu alaykum, tog'a. Arapalar bilan. Dadam aytdi, bugun oshmas, biz dollar tarqatamiz ekan, mana. Ehe. Hidini qara, kalta hidi kelyapti-yu. Buni bera olmayman, yoningizda qo'shniga. Ikkinchisi kerak emas, dadangni peshonasiga topib qo'y. Hidini qara. Anvar tog'a, xursandsiz. Ha, ro'paradagi qo'shnim osh o'rniga mashina tarqatyapti ekan hamma qo'shniga. Серьезно? Ha, Gentra berdi menga, Gentra. Mana shunaqa qo'shnilar ko'paysin. Молодец. Yerlarni yaxshi chopinglar, yumshoqqina, tushundinglar? To'xtang, qo'shni. Potir putur qilib qayerga yuguryapsizlar? Yana 3-etajdagi qo'shni boru, Ha. arapadagi osh o'rniga don tarqatyapti. Bo'ling. Osh o'rniga don tarqatyaptimi? Yo'q, e. Qo'shni arapali kim olib pulni olib qo'ying. Voy, oling. Voy, права ni oling, права ni oling. Jim! Osh sog'indim, osh! Права ham beryapsizlarmi? Ha? Arapaligi pul ham tarqatyapsizlar. Ha? Mashina ham tarqatyapsizlar. Voy, iflos, mashina qo'yib qolsa, arapani yaxshi tutganlar, qo'shnilar. Dilam dilam dilame dilame.